Orqamdagi model bir qarashda 50 minglik ko'rinishga ega. Nahorga oshga minib borsangiz ham uyaltirmaydigan. Kutib oling, Bestune B70. What you say, that you only meant well, 'cause you did what you say. Avtomobil narxi 256 million so'm. Nimaga bunaqa arzon deysizmi? Chunki bu modelimiz O'zbekistonda yig'ilyapti. Bu degani запчасть va servis xizmatlaridan umuman muammo bo'lmaydi degani. Mashinamizni baquvvat yuragi Toyota'niki, korobkasi esa Volkswagen'niki. Salonga ishlatilgan materiallarni o'tirib ko'rsangizgina qanchalik yumshoq ekanligini his qilasiz. Multifunksional rul, 12 uch dyumli козырёк siz displey, avtomatik tormozlash, adaptiv круиз контроль, lane assistant va avtopilot kabi zamonaviy tizimlarga ega avtomobilning salon qismi keng va judayam qulay. Avtomobilni bepul test drive qilishni xohlasangiz, izohlarda plyus belgisini qoldiring.